Xonimlar, aka ukalar, baliqchilar, baliqona ashaddiy muxlislari, charchayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Bir kichkinagina video qilish maqsadida bir kichkinagina aloqaga chiqib qo'yay deb sizlarga aloqaga chiqyotgandim. O'sha 3-do'kon Teshik ko'prikdan. Bir yangiliklarimiz bor edi, kirib kelayotgan yangiliklarimizni hammani informativniy informatsiya berib o'tib ketish maqsadida o'sha kichkinagina video qilyotgandim. Xo'p, bizga Tanar firmasini, o'sha лодка chiqaradigan Tanar firmasini mana bunaqa chemodanlari kelgan. Bular zinapoyali bo'ladi, sifati juda zo'r. Bizada наличие da bor. Xudo xohlasa kelib ko'rib olishinglar mumkin. Xo'p, ulardan tashqari mollarimiz sekkasi kirib kelyapti. Ulardan tashqari mana bunaqa spin так spinningchilarga, именно жереховый, судак akalarimizga mana bunaqa plastmassовый bokslarimiz kelgan. Xilma-xilidan, размировка sidan, rang barangidan kelgan. Xo'p, ulardan tashqari mana bunaqa har xil silikonli baliqchalarimiz kelgan. Dayo firmasiniki bor. Xo'p, Mifine firmasiniki bor. Xo'p, undan tashqari mana bunaqa tail spinnerlarimiz kelgan. Именно жерех chi, mana bunaqa Daiwa firmasini Chinook колебалка lari kelgan. Xo'p, wobblerlar kelgan xilma-xilidan. Xo'p, mana bu yerda yana xilma-xil фидер chi okalarimizga, карповый, карпятник okalarimizga kelgan. Mana bunaqa, xo'p, совок deymiz, совок, bunaqa расходник larimiz kelgan. Qaychilarni xilma-xil mana bunaqa zo'rlaridan kelgan, 3 talik, именно o'sha насадка ni, опарыш ni, chuvalchangni kesishga. Xo'p, ulardan tashqari именно shu фидер chi okalarimizga unaqa дальний забросный румынский fletlarimiz kelgan. Румынский deydi, румынский inline deydi. Buni o'zimizni фидер chi okalarimiz bilishadi. Xo'p, yangiliklarimizni kelishi davom etmoqda. Xudo xohlasa kelib, ko'rib, o'zinglarga yoqqan narsani xarid qilishinglar mumkin. Do'konimiz 24/7. Hammaga omad, charchamanglar, yaxshilikda ko'rishaylik.